Qayerda adashganingni bilasanmi? Man hech qayerda adashmadim. Shunchaki ishongan. Ishonganding? Kimga? Kimga bo'lardi? Avval ko'klarga ko'targan insonlarga. Arslonsan deyishdi. Qoplon bo'lib ketding deyishdi. San eng zo'risan deyishdi. Hamma shunaqa deydi. Bilmasmiding? Uni bilaman. Keyinchi keyin qoyani chetiga olib kelib, o'z qo'llari bilan itarib yuborishdi. Sindim. Sindirishdi. Ular bo'lsa tepadan turib tomosha qilishdi.